Assalomu alaykum, xayrli kun, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, kayfiyatinglar yaxshimi, yaxshi dam oldinglarmi? Ramazonni yana bitta jumasi muborak bo'lsin. Alloh hamma niyatinglarga yetkazsin, qalbinglarni poklasin, birovga nisbatan g'araz nimadir, o'ylov nimadir, gumoninglar bo'lsa, chiroyli yechim bersin iloyim. Hammani hayotida go'zal qanaqadir yechim bilan, hammani hayotida xayrli yo'l bilan Alloh ramazoninglarni mana shunaqa niyatinglarga yarasha qilib bersin inshaalloh. Kim qanaqa bo'lsa, niyatiga yarasha bo'ladi hammasi deydiku. Chiroyli niyat qilaveringlar, hammasi zo'r bo'laveradi. Ertalabdan, конечно, o'g'lim bilan chiqdik, to'g'rimi? Oyisiga ham, bolasiga ham ko'z tegdi deydiku. Jon ukamni tekshiruvga olib boraman. Tekshirmasak, чё-то yo'talyapmiz, isitmalayapmiz. Jonim bo'lsin.